Assalomu alaykum yana bir bor qadrdonlar. Mana penoblokda, bachokda bu shuni ham cho'kmaydi deyishganda mana katta ariqqa tashlab ko'rsatib beramiz. Penoblok cho'kmaydigan xili mana. Mana shu haqiqiy penoblok. Puk yoki boshqa narsa emas. Qanday? O't oching sekin, o'tchi. Oching. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar ota? Topishdi? Mana qadrdonlar. O'sha penoblok, puk yoki boshqa narsa emas. Mana shu joyda azizlar penoblok kerak bo'lsa, quruvchi ustalarimiz, akalarimiz, qadrdonlar bemalol mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Mana shu penoblok mana. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.